assalomu alaykum azizlar sizlarga kech bo'lsa ham bir yangilikni aytmoqchi edim endilikda bizda to'rtinchi yanvardan to sakkizinchi yanvargacha 50 foizli chegirmalar asosida hijoma qilinadi endi ikki yuz ming so'm emas yuz ming so'mga bitta protsedurani olib ketishingiz mumkin bo'ladi buni yaqinlaringizga yetkazing ota onangiz ayollaringizni ham olib ketsangiz bo'ladi chunki ayollarga ham bor o'zingiz ham keling xursand bo'lamiz Uh, bu imkoniyatdan foydalanib qolinglar uh, yakshanba kunigacha ertalab uh, soat to sakkiz nol noldan uh, kechqurun soat sakkizu to'qqizgacha ish vaqtimiz manzilimiz toshkent shahri ya'ni uchtepa tumani nashriyot ikki yuz ellik oltinchi uy ushbu raqamlarga yozsangiz telegram orqali lokatsiya ham tashlab beramiz hozircha xayr bizni kuzatishda davom eting yangilliklarni albatta doimiy qo'yib boramiz